Yangi qonunga ko'ra, skuter va moped haydovchilari ham 2025-yil 1-oktyabrgacha A kategoriyali haydovchilik guvohnomasi olish kerak ekan. Oddiy kunlik ro'zg'orimni tebrataman deb elektron moped olgan fuqaro uchun bu qo'shimcha xarajat va vaqt demakdir. Masalan, oddiygina ro'yxatdan o'tkazish va qolgan mayda-chudalar uchun taxminan 2 million xarajat qilinar ekan. Bilasizlar, prava tekinga berilmaydi. Uni olish uchun kamida 2 oy o'qish kerak. Kurs narxi esa 3 million, unga hujjat to'g'rilash esa 350 ming atrofida. Ba'zi joylarda esa bundan ham ko'proq ekan. Eng qizig'i, bu xarajatlar moped narxidan ham qimmatga tushyapti. A toifaga ham talab oshsa, kurs narxlari ham oshishi mumkin. Yaxshi tarafi shundaki, sizning moped yoki skuteringiz o'g'irlanadigan bo'lsa, davlat raqami va texnik pasport orqali o'g'irlangan transportni topish imkoniyati oshadi. Sotuv yoki egasini almashtirish rasmiylashadi. Firibgarlik ehtimoli kamayadi. Erta o'lim holatlari va mayda bezorilik oldi olinadi. Qolaversa, Schumacher skuter haydovchilari qoidalarga amal qilishga majbur bo'ladi.